Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Lentali jodularimizdan yetib keldi. Original variantlaridan, katta, kichkina variantli lentali jodularimizdan yetib keldi. Motorlari katta, motor qo'yilgan, lentalari uzun, 1,5 metrli joduyimiz. Hop, pichoqlari original, pechatli pichoqlardan qo'yilgan. Tortib olganlari ham полный originalidan qo'yilgan. Oldi pichoqlariga keladigan bo'lsak, 13 ta pichoqli qo'yilgan. Скорость lari ikki xil bo'ladi, katta, kichkina razmer, hashadik chiqarishga razmerda chiqaradi. Lentalari uzun, temirli variantda o'zi olib kirib ketadi. Motorlari katta, 5 kilovatli motorlar qo'yilgan. Narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari 5 200 000 so'mdan qilib beramiz kattasini. Ko'rishlaring mumkin, oldilari 13 ta pichoqli, 5 200 000 so'mdan. Kichikroq variantlisini so'raganlar, kichikroq variantlisi ham bor. Enlari, uzunligi 1,5 metrli, lentalari 50 santimetrlik. Pichoqlariga keladigan bo'lsak, pichoqlari olti pichoq joylashgan. Oldidagi pichog'i 10 qatorli joylashgan, eniga jicha kichikroq variant. Скорость lari ikki xil razmerda, shu kattani, kichikini chiqaradi. Motorlari katta, 5 kilovatga qo'yilgan. Bunimizni narxi 4 800 000 so'm. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, telefon raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz, telefon qilishlari mumkin. Manzilimiz Qo'qon shahar, Yangi bozorda joylashgan. Ikki xil variantda shu lentali joduyimiz, kattasi, kichkinasi, narxi 5 200 000, 4 800 000 so'm. Kichkinaroq variantlarni so'raganlarga kichkinalari ham bor, 2 milliondan 2,5 million so'mgacha bor. 2,5 million so'mligi shu original pechatli variantida joylashtirilgan.